hind tilidan A1 daraja darslari Namaste. Aap kaise hain? assalomu alaykum siz qandaysiz hurmatli kuzatuvchilarim hurmatli talabalar o'rganuvchilar o'quvchilar men sizni yana bir marta samimiy tabriklayman biz siz bilan to'rtta -da davonni oshib o'tdik va bugun sizlar bilan 40 darsimizga ham yetib keldik demak qirqinchi darsimizni boshlashdan avval men sizga shuni ma'lum qilamanki hindiy tilida ham o'zbekistonda til bilish darajalarini aniqlovchi sertifikatlar mavjud shunday imtihonlar mavjud va biz siz bilan ayni vaqt a bir darajalarini o'rganyapmiz va elliginchi darsdan keyin a ikki darajasiga o'tamiz demak sizda boshlang'ich hindiy tili darsi haqidagi tasavvurlaringiz hindiy tili haqidagi bilimlaringiz a bir darajada to'lib boryapti va men umid ki darslarimizni bitta ko'rib shu bilan to'xtatib qo'ymayapsiz ularni qayta qayta o'rganyapsiz va har o'nta darsdan keyin beriladigan testlarimizni ishlab boryapsiz va o'zingiz bilimingizni oshib borayotganini his qilyapsiz va shuni ham qayta eslatib o'tmoqchiman biz nafaqat darslarimizda grammatikani o'tyapmiz bizda so'zlashuv dialoglari bo'lyapti bundan tashqari hindiston haqidagi umumiy ma'lumotlar bo'lyapti va bugun biz qirqinchi darsimizda siz bilan mening do'stim mavzusida suhbat quramiz mening do'stim mavzusi bizga nimaga kerak ki chunki biz endi o'zimiz haqimizda gapirishni bilamiz men talaba men o'qiyman men til o'rganaman degan qisqa qisqa jumlalarni tuza olamiz endi biz 3 shaxs ya'ni u haqida gapirishni o'rganamiz va bu so'zlashuvimizda bizga albatta hindi tilidagi oddiy hozirgi zamon kerak bo'ladi va biz shu o'nta dars davomida albatta shu hindiy tilidagi oddiy hozirgi zamonni takrorlayapmiz demak men hozir sizlarga mana shu matnni o'qib beraman bu yerda sizga notanish so'zlar chiqishi mumkin ularni og'zaki men aytaman va keyin yangi so'zlarni aytib turaman siz esa o'zingizni lug'at daftaringizga yozib olasiz agar sizga shunday topshiriq bergan bo'lardim mening o'qishim jarayonida siz avvaliga mening ortimdan qaytarmang shunchaki diqqat bilan eshiting va siz o'zingizni necha foiz tushunganingizni menga yozib yuborasiz va men keyin uning tarjimasini aytaman va yana bir marta o'qib beraman o'sha ikkinchi marta o'qiyotganimda mening ortimdan qaytarib o'qishni ya'ni talaffuz qilishni ham o'rganasiz kelishdik a demak avvaliga men faqat o'qiyman siz faqat tinglaysiz va menga qay darajada tushunganingizni yozib yuborasiz a keyin esa men tarjimasini aytaman faqat aldash yo'q tarjima qilganimdan keyin tushunganlaringizni menga aytmang siz hozir o'zingizni sof aldamasdan qanchalik tushunganingizni aytasiz demak ketdik mera mitter mere mitter kanam sherzod he vo u'zbek he शहजाद एक लंबे खत के सुदोल युवक है उसके बाल खले हैं आँखें भी खली हैं वो बहुत सुंदर है शहजाद यूनिवर्सिटी में पढ़ता है वो दूसरे वर्ष के विद्यार्थी है हम साथ साथ पढ़ते हैं हम हिंदी अंग्रेजी भाषाएँ सीखते हैं वो बहुत कुछ जानता है वो बड़ा समझदार और नेक लड़का है में में रह, रहता रहता है। है। उसके परिवार गांव प्रतिवर्ष परीक्षाएं पास करने के बाद छुट्टियों में वो दो महीने के लिए अपने घर जाता है अगस्त के अंत में वो नगर लौटता है elesitambarsi sabshiksha sansaumi parhai aram xotihe xo'sh nimadir tushundingizmi nima haqida gap borayotganini hech bo'lmasa kim haqida gap borayotganini tushundingizmi unday bo'lsa menga albatta tushunganlaringizni yozib yuboring va men endi birma bir tarjima qilaman bitta gap o'qiyman va tarjima qilaman siz buni yaxshilab o'zingiz tushunganingizni tekshirib olasiz demak boshladik birinchi gapimiz meri mitr kanam Sherzat. he mening do'stimning ismi kim Sherzat. Vo o'zbek he u o'zbek sherzad ek lambe qadka sudol yuvak he bu yerda sizga notanish so'z bor bu lambe qat baland bo'yli sudol degani kelishgan ko'rkam yuvak degani yigit demak sherzod bir bo'yi baland kelishgan ko'rkam yigit uzke bal kale he bal bu soch uning sochlari qora kim bi kali heng ko'zlari ham qora demak bu yerda kale bo'lyapti birinchi gapimizda chunki muzakkar jinsdagi soch ko'plikda kale bo'lyapti va ko'zlari ham qora deydigan bo'lsak ko'zlar muannas jinsda bo'lgani uchun kale heng deyapti tushunarli vu bahod sundr sundiri siz bilardingiz u juda ham kam chiroyli sher endi keyingi afzaldan o'qiymiz Sherzat University me parta heng parna fe'lini biz bilardik o'qimoq degan demak sherzod uh, universitetda o'qiydi university deb sizga oson bo'lishi uchun shuni tanladik aslida sof hindicha vishif vidiale desak ham bo'lardi vishif vidiale bu universitetga teng keladi demak sherzod uh, universitetda o'qiydi vu dusre he. u Dusri varshka degani ikkinchi kurs talabasi videartini siz bilasiz ham sad sadh parte hey sad sad degani bu birgalikda ingliz tilida together bo'ladi demak biz birgalikda o'qiymiz ham hindi angrezi bhashain sikte hen biz hindi tilini ingliz tilini o'rganamiz angrezi bahasha degani bu ingliz tili degan. demak davom etamiz vo bahod kuch janta he. bahod kuch degani juda ham ko'p degani ko'p narsa degani demak u juda ham ko'p janta he. janna bu bilmoq demak u juda ham ko'p narsalarni biladi vo bara samajdar or neklar ka he. u juda ham aqlli samajdar bu aqlli juda ham aqlli va neklarkae nek degani saxiy mehribon degani juda ham aqlli va saxiy mehribon yigit bola endi uchinchi afzalni o'qiymiz sherzod chatravas mi he rehna bu yashamoq chatravas bu talabalar turar joyi ya'ni yotoqxon demak sherzod talabalar turar joyida yashaydi uska parivar gavme rehtahe parivar bu family oila demak uning oilasi gavme gav bu qishloq qishloqdayah yashaydi Prativarsh protivarsj pariksham pakarneba Prativarsh bu prati siz bilardingiz kalit so'zlarni o'rganganimizda o'rgandik har varsh bo'lsa bu yil har yili parikshaim paskar nekibad imtihonlarni topshirgandan keyin chuttiyome ta'tilda vo do mahinekelie u ikki oy uchun abneharjatae o'z uyiga ketadi agustki antme vo nagarlota avgust oyining oxirida u shaharga qaytib keladi chunki pehle sitamberse chunki birinchi chunki so'zi yo'q men o'zim jumlalarni boqlash uchun qo'shyapman birinchi sentyabrdan shiksha sbshiksha sansami hamma oliy ta'limda hamma ta'lim muassasalarida parhai hoti xotihe o'qish boshlanadi demak siz ham shunday tushunganmidingiz unday bo'lsa men endi to'liq o'qiyman siz har o'qiganimda mening ortimdan qaytarasiz men sekin sekin o'qishga harakat qilaman tushunarlimi chunki biz hozir tinglashimizni tekshirdik tarjima qilishimizni tekshirdik endi og'zaki nutqimizni ham rivojlantirishimiz kerakku shunday emasmi demak davom etamiz boshlayman siz esa mening ortimdan albatta qaytaring o'zingizni ovozingizni eshitib o'zingiz o'rganishingiz kerak axir demak boshladik mera mitr mere mitr kanam sherzad he vo u'zbek he sherzad e lambe qadka sudol yuva he o'qiy olyapsizmi men tez o'qimayapmanmi uzke bal kale he an kem bi kali hen vo bahodsundar he ikinjamzaska etip keldik share that university me parkta hai vo dusre varsh ka vidyarthi hai ham saath saath padhte hain ham hindi angrezi bhashayein sikhte hain vo bahut kuch janta hai वो बड़ा समझदार और लड़का है है? में रहता उसका परिवार गांव में रहता है, है। प्रतिवर्ष परीक्षाएं पास करने के बाद छुट्टियों में वो दो महीने के लिए अपने घर जाता है

va endi yangi so'zlarni siz bilan bitta takrorlab olamiz shu yerda diqqat bilan uyga vazifani tinglang har biringiz o'zingizning yaqin do'stingiz haqida qisqagina matn yozib shu kabi matn yozib menga albatta yuboring matningiz divanagrida bo'lsin va men sizni yozishni qanday o'rganayotganingizni ham ko'rishni xohlayman demak davom etamiz nam muzakkar jinsda m r deb de bergan bo'lsak bu muzakkar m s deb bergan bo'lsak bu muannas ya'ni muzakkar bu мужсkoy muannas bu женский demak davom etamiz nam ism degani o'zimizning nomga to'g'ri keladi lamba uzun o'zgaruvchan sifat qad bo'y muzakkar sudol kelishgan ko'rkam yuvak yigit muzakkar albatta bal muzakkar soch kala sifat o'zgaruvchan sifat chunki a bilan tugayapti qora degani qoraga o'xshab ketadi kala davom etamiz Ank, bu ko'z muannas sad sad birgalikda angrezi 10 so'zimiz angrezi bu ingliz tili Sikna, o'rganmoq bahotkuch kuch, 12, ko'p narsa samajdar 13 aqlli nek saxiy yoki mehribon va nihoyat 15 so'zimiz chatravas muzakkar yotoqxona degani va davom etamiz bugun sizga 30 ta yangi so'z va ularni ham albatta yodlab oling rehna yashamoq parivar muzakkar oila gam muzakkar qishloq pariksha muannas imtihon va 20 so'zimiz paskarna imtihon topshirmoq davom etamiz kebat keyin chutti ta'til yoki dam olish kuniga ham to'g'ri keladi 23 so'zimiz bu mahina muzakkar oy degani yil oyi hisoblanadi keliyi uchun degani keyingisi avgust avgust oyi 26-si ant oxiri oxir ahar degani so'ng oxir degani yigirma yettinchisi lotna qaytmoq yigirma sakkiz sitambr sentyabr yigirma to'qqiz parhai o'qish muannas va nihoyat o'ttizinchi so'zimiz aramba xona boshlanmoq degan va umid qilamizki yangi so'zlar sizga yodlash unchalik qiyin bo'lmaydi ko'pchiligi xuddi biz o'zbekchada eshitgandek tuyulyapti va siz so'zlarni yodlab olganingizdan keyin o'zingizni do'stingiz haqida matn yozib bizga albatta yuboring va sizning xato kamchiliklaringizni erinmasdan tekshirib berishga harakat qilamiz va siz bilan qirq birinchi darsda yana ko'rishguncha namashkar deymiz darslarimizni no, o'tkazib yubormang kuting va darslarimizni qayta qayta ko'ring demak qirq birinchi darsda ko'rishguncha namashkar